Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Rimning Roma klubi bosh murabbiyi Jose Mourinho A Seriyaning navbatdagi turida Bolonyaga qarshi o'tkazilgan uchrashuvdan keyin intervyu berdi. Ma'lumki, rimliklar o'z maydonida chempionatning o'rtamiyona jamoalaridan birini yenga olmadi. Nursiz durangdan keyin ham Mourinho shogirdlari 5-chi pog'onadagi joyini saqlab qolgan bo'lsa-da, Rimning 2-chi klubi Lazio ochkolar hisobida bo'rilarga yetib oldi. E'tiborli jihati shundaki, Mourinho Bolonyaga qarshi hujum chizig'ida Carlos Perez, Felix Afinagan va Nicolo Zaniolo uchligidan foydalandi. Eksperiment hech qanday samara bermadi. 2-chi bo'limda hujumga Lorenzo Pellegrini, Temmi Abraham va Eldor Shomurodov tashlandi. Mourinho intervyuda hujumchilarga alohida e'tiroz bildirdi. Hafsalangiz bir bo'ldimi? Sifat pas bo'ldi. G'alaba qozonish uchun yetarlicha ter to'kmadik. Sifat jihatdan o'yinimiz juda kam tarona bo'ldi. Leicester bilan o'yin ta'sir qildimi? Albatta shunday bo'ldi. Keyingi o'yinning ham ta'siri bor edi. Biz juda chiroyli, ammo o'ta murakkab vaziyatdamiz. Konferensiyalar ligasida 14 ta o'yin o'tkazdik. Leicester Premier Ligadagi so'nggi o'yinida 9 ta o'yinchisiga dam berdi va Tottenhamdan 1-3 hisobida mag'lubiyatga uchradi. Biz esa Bolonyani yutishni istadik, lekin bir necha vaziyatlarni barbod qildik. Ayb o'zimizda, g'alabaga loyiq o'ynay olmadik. Albatta bunda hakamning ham aybi bor. Dastlab 4 ta o'yinchi almashdi. Men sifatni oshirmoqchi edim, lekin ularda men bor deb o'ylagan impuls umuman yo'q ekan. Karsdorp va Pellegrini harakat qildi. Abraham va Zelevskiy yaxshi boshlay olmadi. Savolim taktika haqida edi. Tahlillarni bu yerda bo'lishmoqchi emasman. Biz Abraham bilan o'ynadik, Shomurodov bilan ham o'ynab ko'rdik. To'g'risini aytaman, bundan biror samara chiqqani yo'q. O'yin yakunlanishiga 30 daqiqa qolganida tushgan o'yinchilar ham hech narsani o'zgartira olmadi. O'yin tom ma'noda sifatsiz bo'ldi, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Jose Mourinho.